Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Mana bugun skuterda erkagi keldi. Tank 2. Yangilangan model. Turuvni qaranglar. O'ta seryozniyda boru. Orqadan ko'ringlar, mana qanaqa turadi. Yonboshda ikkita bachok. I to'rtburchak quti. To'rtburchak qutini o'zi o'rtoqlar $20 dan baland turadigan narsa. Undan tashqari diskalarni ham qaranglar. San'at asari-yu. Ishlanganini qaranglar, ishlanganini. Balonlar shiroki. Tormozlar endi vapsh qo'yaverasizlar, jayida. Glushitellarni ham karbonga o'xshatib ishlab qo'ygan. Original, kak original bilan birga bir o'rtoqlar. Bashara o'ta seryozni. Yurgizib ko'rsatib beray desam, benzini oz ekan o'rtoqlar, xudo xolasa yurgizib ham ko'rsatamiz. Mana rol qanday? Hamma narsasi joy-joyida. Bossangiz gaz ko'taradigan joyi. Rasxodi ham oz. 3 ta 3,5 ta atrofida rasxod qiladi. Benzinli so'raganlarga o'ta go'zal variant akalar. Kelaverasizlar. Do'konimizda turibdi. Xudo xolasa o'ta chiroyli narxlarda qilib kelishtirib beramiz.